31 dekabr kuni bir emas, yangisidan, top tozasidan 2 dona avtomobil yanib ketdi. Yangi yili kimdir hazatib kutganda, kimdir quvonchlar bilan, yaxshi tafsilotlar bilan kutganda, bu insonlar yana shu holatda yangi yili o'tirib oldilar, azizlar. 31 dekabr kuni Dangda shunday holat bo'lgan Hazorasp tumanida, ya'ni Muxtorjon ustaning ustaxonasida. Ya'ni bu avtomobillar o'zi ham 22-yil ekan yili, 13 ming пробег yurgan ekan. Bu avtomobil buzib satadigan ustaxonaga faqat shu yon tomoni bilan yonbosh olgani uchun kelgan ekan, to'g'risi. Yaxshi, bu hozir hisob kitob etsalar 70 million atrofida ekan bu avtomobil. Buni zararini ko'rib beraman desalar, lekin Largusimiz toza ekan ham yangi mordada, ya'ni shu ko'rib turganlaringizdek Largus minadonlar biladi. Buning ham 2022 ekan yili, lekin Largus toza mashina ekan. Hozir buning zararini qoplab beraman desam, buni o'zi 200 million so'm turadi ekan, azizlar. Bular ham shu oldindan bir mushindan DTP bo'lganligi sababi bergan ekan, azizlar. Sizlardan kommentariyada fikr mulohaza kutamiz. Iltimos sizlardan. Men iltimos etaman shu insonlar uchun. Shu videorolikka bir dona yurakcha bosinglar. Yaqinlaringizga kunda o'zingiz gulishadigan, kayfiyat ko'taradigan shu yaqinlaringizga videolarni yuborasizlar. Shuni ham bir yuborib beringlar endi. Imkoniyati yo'q. Bu insonlar hozir avtomobil olib berasan deb tutilib, bular ham to'g'ri tushunish kerak, to'g'risi. Sababi shuni mashina zatilmaga kelgan yerda mashina yonib ketsa, o'zingiz tasavvur etib ko'ring, bu holat o'ta ayanchli bo'ladi. Shuning uchun ko'ringlar. Asosiy sababi novda deydigan bo'lsangizda, shu bochka dikina turgan, shu yonishi boshlandi deydilar. Uzoqda bir kamera bo'lgan. Shuni ko'rsalar, bochkadan yong'in boshlangan, azizlar. So'ng Largusga o'tgan, Largus yonib bo'lgandan keyin Damasga ulashgan. Damas bilan ikkisini o'rtasida 40 santimetr bor. Damasga ulangandan Damas ham butkul yonib tamom bo'lgan. Hali ham yanginasida benzin заправка bor. Agarda shunga tutashgandan ish bo'ladi dedi. 50 100 metr, 200 metr полностью здание yongan bo'ladi dedi. Sizlardan iltimos etaman. Darri karta raqam qo'yamiz. Kommentda fikrlaringizni yozinglar. Shu insonga yordam berib bilamizmi? Bu ustamizda hozir yog'day yo'q, lekin imkoniyati yo'q. Lekin bu mashina egalari mashina olib berasan deb turibdilar. Shuning uchun ko'rsatilgan, ya'ni yetgan talofat 270 millionlar atrofida, azizlar. Otash TV Instagram saytini obuna bo'lib ko'ringlar. Men yana videorolik chiqaraman. Bu videorolikda sizlarning fikrlaringizni bilishim kerak. Darri karta raqam qo'ymayman. Bizlar sizlarning takliflaringiz kerak. Ekranda yordam beramiz. Har bir insonga 1000 so'mdan, 2000 so'mdan tushadi ekan o'zi. Shu insonni kayfiyatini ko'taramiz desangizda, hozir oilaviy, to'g'risi, noxush holati, настроение si dim tushkun ahvolda, azizlar. Videoni cho'zib o'tirmali, yaqinlaringizga yuborib, tarqatib, shu videoni ko'proq odam ko'rsin, iltimos sizlardan. Yana bir muhim holat aytaman. Bu avtomobilimiz ham 95 ekan, bu avtomobil ham 95 nomerli ekan, azizlar. Bemalol videoni tarqatib beringlar.